بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز جماعة المسلمين مسلمان برادرلار الله نبيتك خوش كلبسز Qur'on ziyofatiga xush kelibsiz. Alloh azza va jalla kunduzlar tutgan ro'zalaringizni qabul aylasin. Alloh azza va jalla o'qiyotgan namozlarimizni qabul aylasin. O'qiyotgan bu Qur'onimizni dunyo va oxiratda foydamizga hujjat qilsin. Ziyonimizga hujjat qilib qo'ymasin Alloh. Allohga shukr, mana shunday go'zal o'tirimizda. Bu o'tirish dunyodagi har qancha ne'mat topib keling, uni evazi yo'q. Alloh taoloning nazdidagi eng go'zal holat mana shunday bandalarni Allohga sajda qilgan holatda o'tirishlaridir. Hech bir narsaga yalishib bo'lmaydigan narsada bu. Hamma narsamiz tashab. Mashinamizni ham, uyimizni ham, pulimizni ham hamma narsamiz tashab. Alloh azza va jallani oldiga, ey Robbim, hech kim emas ekanman sansiz. Mana seni oldinga men senga iloj topib keldim men. Senga panoh berishing uchun keldim. Ey Robbim, o'zing panoh bergin deb. Turishimiz Alloh uchun eng yoqimli ekanda. Eng yoqimli ekan. Lekin mana shu o'tirishimizni hammasini bergan Alloh azza va jalla. Hammasini bergan Alloh taolo. Shunday ne'matga yetishtirgan, inson qilib yaratgan, musulmon qilib yaratgan Alloh azza va jalla. Alloh subhanahu va taoloning bu ne'matlariga sababchi, bizlarni bunday o'tirishimizga sababchi, Qur'onni o'qishimizga sababchi Bizlarni hidoyat topishimizga sababchi, zulmatda edik-da, nurga olib chiqishimizga sababchi, jaholatda edik, ma'rifatga olib chiqilishimizga sababchi bo'lgan bir zot bor-da, u kishini unutmasligimiz kerak. Muhammad sallallohu alayhi va sallam. U zotni unutishga bizda haqqimiz yo'q-da. Yurishimizda ham, turishimizda ham u zot sallallohu alayhi va sallam bilan birga bo'lishimiz kerak-da. Chunki u zot biz uchun Mana shu ummat uchun, mana shu ummatni mana shunday o'tirishi uchun, Allohga mana shunday sajda qilishi uchun, Allohga tajalli qilishi uchun hamma narsalardan voz kechib o'rdilar. Hozir biz Iqro surasiga yetib keldik-a, Alaq surasiga. Birinchi nozil bo'lgan sura Iqro surasi, Alaq surasi. Alloh taolo insonlarni jaholatdan ma'rifatga olib chiqishni istab Qiro g'orda o'tirgan Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Jabroil farishta orqali birinchi oyatlarni nozil qila boshladi. Iqro ya Muhammad. O'qing ey Muhammad. Bugungi Ramazon Rasulullohni Qiro g'orda o'tirgan Ramazonlar bilan bir kunga teng keladi. To'g'ri keladi. Mana shu oyda bo'lgan o'sha voqea ham. Payg'ambar alayhissalom Qiro g'orida tahannus ibodati bilan mashg'ul bo'lganlarida Jabroil alayhissalom kelib Iqro ya Muhammad, o'qing ey Muhammad dedi. Ma ana biqorin, ma o'qish bilmayman dedi. Om payg'ambar edilar-da. 2 marta, 3 marta takrorlandi. Payg'ambar alayhissalom ma o'qish bilmayman dedilar. Alloh azza va jalla birinchi oyatlarini nozil qila boshladi. Iqro, bismi robbikal lazi xalaq. O'qing ey Muhammad. O'qing ey Muhammad. Buyuk Robbingiz nomi bilan o'qing. Bismillahirrohmanirrohim. Bu buyuk Robbimizning nomida. Xalaqal insana min alaq. Insonni lahta qonidan yaratgan Robbingizdir. Iqro, o'qing. Va robbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Insonga bilmagan narsalarni qalam bilan o'rgatgan Robbingiz buyukdir. Ana shu buyuk Robbingiz nomi bilan o'qing. Payg'ambar alayhissalom qo'rqib ketdilar, haydichi onamiz oldiga keldilar. Bo'lgan voqeani aytib berdilar. Payg'ambar alayhissalomga Hadijcha onamiz La yuxzikalloh abada. Alloh taolo sizni sharmanda qilmaydi. Inshaalloh Alloh taolo sizni sharmanda qilmaydi. Bu inshaalloh xush xabar. Bu keyingi kelajakda sizga nimadir berishligini Alloh azza va jalla iroda qilyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi vahiy bilan ikkinchi vahiyning o'rtasida 6 oy uzilish bo'lib qoldi. Rasululloh sarson bo'lib qoldilar-da. Haligi lazzatni, haligi ishqni Jabroil alayhissalom kelib u zotni bag'rilariga bosganini, u muborak oyatlarni to'xtab qo'ygan Rasulullohning yuraklarini siqib yubordi, izib tashladi.
Hatto jonlariga qasd qilmoqchi bo'lib toqqa chiqqanlarida Jabroil alayhissalomni osmonda muallaq holatda haqiqiy suratda ko'rdilar. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qiladi. Rasululloh sizzalab qoldilar, qo'rqib ketdilar. Hadicha onamizni oldilariga bordilar-da, "Zammiluni, zammiluni ya Hadicha." O'rab qo'y, ey Hadicha, meni qo'rqib ketyapman dedilar. Hadicha onamiz o'rab qo'ydilar. Iqro kalimasi bilan payg'ambar bo'ldilar. Navbatdagi oyat bilan Rasululloh bo'ladilar. Rasul zimmasida yetkazish vojib bo'lgan Rasululloh bo'ladilar. Ya ayyuhal muddassir. Ey burkanib oluvchi zot. Qum fa anzir. Turing endi. Insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Ularni do'zax azobidan ogohlantiring. Ularning Robbingizni azobidan ogohlantiring. Qiyomatdagi azobdan insonlarni ogohlantiring. Turing. Qum, turing o'rningizdan. Bo'ldi endi o'tirish yo'q. Bo'ldi endi uxlash yo'q siz uchun. Endi siz uchun mashaqqatli yo'l bor. Endi siz uchun bu insonlarni jaholatdan saodatga olib chiqish yo'li bor. 23 yillik juda ham qiyin hayot. 23 yillik imtihon to'la hayot, musibat to'la hayot, aziyat to'la hayot. Rasululloh bilmasdilar. Rasululloh bilmasdilar, u zotni qavmlari chiqarib yuborishini bilmasdilar. U zotni yuzlariga tupurishini bilmasdilar. U zotni yuzlariga tarsak tushirishini bilmasdilar. Qabul qildilar-da, turdilar. Qum dedi Alloh taolo. Turdilar onlardan va 23 yil Allohning dinini yetkazish uchun hatto farzandlarini rohatdan ham kechdilardi mana shu ummat uchun. Astalik bilan maxfiy da'vat boshlandi. 3 yil davomida. Hadicha onamiz, Abu Bakr, Ali, Bilol, zaiflar iymonga keldi. Keyin oshkora da'vat qildilar. Oshkora da'vatga o'tishlari bilan mushriklarning aziyati yog'ing'irdek yog'ilib keldi. Abu Lahabmi, Abu Jahlmi, kim bo'lishdan qat'i nazar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aziyat berishda musobaqalashdi. Yo'llarga axlatni tashladi. Kabani oldi sajda qilib tursalar, tuya najosatlarni ustilarga sochib yordi. Biz yo'q edikda Rasulullohga yordam bergan. Hech kim jur'at qila olmasdi, chunki ular zaif edi. Zolimlar ularga zaifligi uchun azob berardi. Payg'ambar alayhissalom sajda qilgan holatlarda ustilarda najosatlarni Fotima onamizga yig'ishtirib oldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Utayba alayhilani keldida qizlaringni ol dedi. Taloq qildim dedi. Abu Lahab o'g'illari va Rasulullohning yuzlariga tupurib yubordi. Nima ayiblari bor edi? Faqatgina shularni insonlarni jannatiy bo'linglar, haykalga sig'inmang, Allohga sig'ining deganlari aybmidi? Lekin sabr qildilar-da. Biror nima demadilar. Biror nima demadilar. Oshkora da'vatda juda ham qiynaldilar. Makkadan umid qolmadi. Makkadan umid qolmadi. Keyin ular payg'ambar alayhissalom Zayd ibn Xorisa bilan Toifga bordilar. Toifda ham aqli zaiflar, yosh bolalar hammasi Rasulullohni toshboron qildi. 5.5 kilometrgacha toshboron qilib bordi-da. Kichkina masofa emas. Payg'ambar alayhissalom badallardan qon oqardi. Tizzalardan qon oqardi. Yuzlardan qon oqardi. Toshboron qilgan, ochiq oydin toshboron qilib borgan 5.5 kilometrgacha. Payg'ambar alayhissalomni muborak ko'zlardan yosh chiqib ketdi-da aziyatlanganlarda. Nima uchun edi? Mana shu ummatni mana shunday o'tirishi uchun ana shu aziyatlagan sabr qildilar-da. Qalblari mahzun, yig'lab o'tirganlarida Jabroil alayhissalom keldi, "Ey Rasululloh, Alloh azza va jalla sizni duoingizga qarab turibdi. Ayting, bu qavmni halok qiladi." Payg'ambar alayhissalom va hum ya'maluna va hum la ya'lamun. Ular bilmay qilyapti-da. Alloh azza va jalla kechirsin bilan. Bilganlarda buni qilmas edi. Men bulardan ko'ra bularni zurriyotidan iymon keltiradigan zurriyotlar chiqishini xohlayman dedilar. Va o'tirimizda Payg'ambar alayhissalom o'shani duoibat deganlarda qavmlar halok bo'lib ketgan bo'lardi hammasi. Mana o'tirimiz. Allohga ibodat qilib, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ismlarini ishlab o'tiramiz. Ularning hammasining sababchisi mehribonimiz Rasulullohda. Ana shunday zot edilar-da. Nima dedilar o'sha joyda? Aziyatlar kelgandan keyin toshboron bo'lgan inson, qon oqib turgan, oyoq kiyimlarigacha qon oqib ketgan inson nima dedilar? Ya Robbi, va illam taghdob fala ubali. Ey Robbim, sen g'azab qilmasang bu musibatdagi parvo qilmayman dedilar.
bu musibatlar men uchun hech narsa emas, sen g'azab qilmasang bo'ldi. Seni g'azab qilmasliging men uchun kerak dedilar. U joydan ham noumid bo'lib qaytdilar. Noumid bo'lib qaytganlardan keyin Makka mushriklari u zotni qamal qilib qo'ydi 3 yilga. Bütün oilalari iymon keltirganlar bilan bir kichkinagina qishloqchaga qamal qilib qo'ydi. Qiz olmadi, qiz bermadi, ovqat bermadi, ovqat chiqarmadi, hatto ildizlarni yeyishgacha borishdi sahobalar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda ham qattiq aziyat chekdilar u qamalda. 3 yil. Yana ham qattiq aziyat. Yostiqdoshlari mol dunyodan ayamagan, doimo dalda bergan juft halollari Hadicha onamiz roziyallohu anhu o'sha joyda vafot etdilar. Juda ham qiyin bo'ldi. Omul huzun deydi bu yilda. Qayg'u yili. Payg'ambar alayhisolamga ketma-ket musibatlar kela boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sekin astalik bilan o'g'illarini ham qabrga qo'ya boshladilar. 6 ta farzandlarini o'zlarining muborak qo'llari bilan qabrga qo'ydilar. Hamma narsa deb ko'rdi, majnun dedi, sehrgar dedi, kazzob dedi, shoir dedi. Hammasi yetmagandek, o'g'illar vafot etgandan keyin abitar dedi, bepusht dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Farzandi yo'q, ertaga farzandi yo'qligi uchun dini ham yo'qolib ketadi dedi. Lekin Alloh irodasi bilan o'tiribmiz-da. Rasulullohning farzandlari vafot etgan bo'lsa ham, ummatlari haligacha turibdi. 1.5 yildan bir Rasulullohning ummatlari sallallohu alayhi ya Rasululloh deb turibdi. Mushriklar Abu Tolib chaqirdi. Yoki Muhammad bu yo'ldan qaytadi, yoki bo'lmasa biz uni o'ldiramiz. O'ldirmasligimiz uchun Muhammad bilan gaplash. Agar mol dunyo kerak bo'lsa, biz uni eng boy inson qilamiz. Agar unga boshliqlik kerak bo'lsa, biz uni sayyid qilib olamiz. Abu Tolib chaqirdi Muhammad alayhissalomni. Ey jiyanim, bu yo'ldan qayt. Pul kerak bo'lsa, pul beramiz deyishyapti. Boshliqlik kerak bo'lsa, boshliqlik beramiz deyishyapti. Qizlar kerak bo'lsa, eng chiroylilarga uylantiramiz deyishyapti. Qayt bu yo'lingdan. Kech bu islom dinidan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vaddilar. Ha, o'sha joyda kechib olsalar bo'lardi. O'shancha musibat, alamda kechib olsalar bo'lardi-ku, lekin u zotni kechishlariga haqqilari yo'q edi-da. Alloh u zotni himoyasi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amaki dedilar. O'ng qo'limga quyoshni, chap qo'limga oyni berishsa ham bu yo'limdan kechmayman dedilar. Yo bu yo'lda o'laman dedilar. Yo islomni uni uzumdan keyingilarga yetkazaman dedilar. Makkaga sig'madilar. U yo'l ham ularga foyda bermadi. Dorun Nadvani bilamiz-a, mushriklarning qarorgohi edi. U joyda maslahat qilishardi. Maslahatni hammasi Rasulullohni yo'q qilish uchun qilinadigan maslahat edi. Hamma mushriklar yig'ilib maslahat soldi. Qana qilib bu dinni to'xtatsak bo'ladi? Qana qilib yo'qotsak bo'ladi? Hamma har xil maslahat berdi, lekin orasida bitta chol o'tirgan edi. Aytdiki, sizlar dedi ko'p qabilasiz. Har bitta qabiladan bir kishi chiqsin-da 8ta, 9ta, 10ta yigit Muhammadni o'ldirsin. Quraysh hamma qabilaga jang qila olmaydi. Xun talab qiladi, hamma qabila xunni qaytarib beradi. Shu bilan Muhammad o'ladi. O'sha chol shu taklifni berdi. U chol kim edi? Shayton edi. Inson qiyofasida kelib Rasulullohni o'lishlari haqida, Rasulullohni o'ldirish fikri haqida ularga maslahat berdi. O'ldirishlik uchun borishdi. Payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga chiqib ketishlari kerak edi. Va ja'alna min bayni aydihim sadda va min xalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Hovlilarini, uylarini tashqarisida turuvdi 10tasi poylab. O'rnilarga arini yotqizdilar-da, Yosin surasining mana shu oyatni o'qib, ularni ko'zini ko'r qilib qo'ydilar. Alloh taolo aytadi, ularni oldidan bir to'siq, orqasidan bir to'siq qo'yib qo'ydik, ular ko'rmaydi. Rasululloh o'tib ketdilar. Savr g'origa kirishdi Abu Bakr bilan. Abu Bakr bilan Savr g'orida berkinib turishganda mushriklar borishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'ldirish uchun borishdi. G'or og'ziga kelishdi. Abu Bakr yig'lab yubordilar-da. Yo Rasululloh, hozir bularni qo'lidagi qamchi yerga tushib ketib, qamchini olaman deb qarasa ham bizni ko'radi-ya deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "La tahzan innalloha ma'ana." Xafa bo'lma, mahzun bo'lma, Alloh biz bilan birga dedilar. Buni Tavba surasida Alloh oyat shaklida tushirib qo'ydi. U joydan chiqishdi,
yo'lda ketishayotganida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bir voqeani aytib beradilar-da. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Makkadan Madinaga ketayotgan edik. Yo'lda juda issiq bo'lib ketdi. Masofa hali ozgina bor edi. Bir kishiga yetadigan darajada suv qolgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga suvni uzatdim. Ey Allohning rasuli, iching dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam suvni ichdilar. Har bitta og'izlardan ichayotgan suvlari men chanqog'imni bosardi dedi. Ularning muhabbati shunaqa bo'lganda, ularning muhabbati shu darajada qarangki, birlari ichsa, ikkinchilari qoniqsa-yu suvdan. O'shaning uchun Siddiq nomini oldilar-da Abu Bakr. Bordilar, Madinada sal hayot yaxshilandi. Lekin munofiq yahudiylarni kuchi Rasulullohga yana ishlashni boshladi. Badr g'azoti, mushriklar bilan Uhud jangi, Tabuk g'azoti, Xandaq g'azoti Rasulullohni mana shu islomni ushlab qolish uchun hamma narsaga tayyor turdilar. Uhud jangini eslangda, musulmonlar hammasi mag'lub bo'layotgan edi. Hatto Muhammad o'ldi degan gap chiqib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bitta Sa'd ibn Abi Waqqas bilan birga qoldilar. Mushriklar bostirib kelayotganda Sa'd Rasulullohga tirik qalqon bo'ldi. Tirik qalqon bo'lib kelayotgan hamma narsaga turib berdi. Va kamondan turib mushriklarni hammasiga kamondan o'q otdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yerdan o'qlarni olib berardilar Sa'dga, orqada turib. "Ot, ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin, ot, saqlab qol bu dinni, ot Sa'd" dedilar. Sa'd otardi, Rasululloh kamondagi o'qlarni olib berardilar. Mana islom dini yetib kelyapti-da. Sekin astalik bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni saodat davrlari, risolat davrlari o'z nihoyasiga yetayotgan edi. Alloh azza va jalla risolatni yakunlashlik uchun oxirgi suralarni nozil qila boshladi. Iza jaa nasrullohi val fath. Ey Muhammad, vaqtiki Allohning nusrati va Makka fath qilinsa, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. Siz insonlarni Allohning diniga jamoa jamoa bo'lib kirayotganini ko'rasiz. Oldin bitta-bitta kirayotgan bo'lsa, endi islom quvvatlandi, endi jamoa jamoa bo'lib kiradi insonlar. Siz buni ko'rasiz hali. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. Endi Robbingizga tasbih ayting. Robbingizga hamd ayting. Robbingizga istig'for ayting. إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Albatta Robbingiz tavbalarni qabul qiluvchidir. Abdulloh ibn Abbos aytadilar. Mana shu sura Rasulullohning ajallari haqida nozil bo'ldi. Rasululloh mana shu suradan 80 kun o'tgandan keyin vafot etdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mana shu sura nozil bo'lgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda ko'p istig'for aytdilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadilar, payg'ambar alayhissalomni oldinlar bunaqa ko'p istig'for aytganlarini ko'rmagan edik. Rasululloh o'limga tayyorgarlik ko'rishni boshlab yubordilar. Izaja anasurullohdan keyin. Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilar. Payg'ambar alayhissalom izaja anasurulloh nozil bo'lgandan keyin kulmay qo'ydilar dedilar. Oxiratga tayyorgarlik ko'rishni boshlab yubordilar. Sofiya onamiz aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga izaja surasi nozil bo'lgandan keyin kelsalar ham, tursalar ham, o'tirsalar ham, biz bilan gaplashsalar ham Allohga istig'for aytib o'tirardilar. Alloh azza va jalla sura jihatidan mana shuni oxiri nozil qildi. Hukmiy oyat jihatidan Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dinan. Bu ham eng oxirgi nozil bo'lgan oyatlardan. Ey Muhammad, bugun men sizga diningizni mukammal qilib berdim. Bugun men sizga ne'matlarimni tom qildim, mukammal qildim. Va raditu lakum al-islam dinan. Va sizlar uchun islomdan boshqasiga rozi emasman dedi. Alloh azza va jalla mana shu oyatni nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom Hajjatul Vado'ga bordilar. Eng oxirgi hajlari, bitta haj qilganlar, birinchisi ham, oxirgisi ham o'sha hajlari edi. Hajjatul Vado'da haj qilganlardan keyin xutba qildilar. Minbarga ko'tarildilar-da ayyuhan nas dedilar. Ey insonlar, men bu yildan keyin sizlarning orangizda bo'lamanmi, yo'qmi bilmayman dedilar. Qo'llaringiz, mollaringiz, farzandlaringiz, obro'laringiz bir-biringizga harom qilin dedilar. Bir-biringizning mol dunyoingizni nohaq yo'l bilan yemang, bir-biringizning qoningizni to'kmang dedilar. Ayollar, sizlarga Allohni bergan omonatlari, Allohning omonatlariga chiroqlar rioya qiling dedilar. Alloh azza va jalla bir bandasiga
bu dünyada yaşaş imkoniyatını, ozgina qolish imkoniyatini, keyin vafot etib Allohning huzuriga borish imkoniyatini, yoki bo'lmasa vafot etib Alloh bilan yo'liqish imkoniyatini, ikkitasini o'tasini tanlashni aytdi. Banda vafot etib Allohga yo'liqishni tanladi dedilar. Abu Bakr tushundi xolos bu gapni. Abu Bakr yig'ladilar. Yig'lama ey Abu Bakr dedilar. Chunki u banda Rasululloh edilar-da. Alloh mana shu ikkita taklifni bergan edi. Payg'ambar alayhissalom o'sha joyda aytdilarki, ey ummatlarim dedilar. Sizlarga diningizni yetkazdimmi? Hal ballagtukum sizlarga yetkazdimmi diningizni? Sahobalar qad ballagta ya Rasululloh yetkazdingiz ey Allohning rasuli deyishdi. Rasululloh yana so'radilar. Hal ballagtukum yetkazdimmi sizlarga diningizni? Sahobalar ya Rasululloh yetkazdingiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohumma ashhad Allohumma ashhad Allohumma ashhad Allohum guvoh bo'l. Allohum guvoh bo'l. Seni risolatingga yetkazib qo'ydim men bandalaringga dedilar. Keldilar. Oradan ozgina vaqt o'tdi. Robiyul avval oyi edi. Rasululloh juma namozi kundan keyin, juma namozidan keyin og'irlasha boshladilar. Abu Bakrga aytding namoz o'qib bersin dedilar. Hammamiz biladigan voqea. Abu Bakr namozga o'tdilar 3 kun Rasulullohsiz. Yakshanba kuni xuftan namozida Abu Bakr namozga o'tdilar. Yakshanba kuni, juma, shanba, yakshanba. 3 kun Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mehroblarida Rasulullohsiz imomlikka o'tdilar. Payg'ambar alayhissalom xonada hujrayi saodatda edilar. Abu Bakr xuftan namozini o'qib berdilar. Jamoat saf tortgan edi. Farishtalarning saflaridek tizilishgan edi. Mana shunday holatda edilar. Payg'ambar alayhissalomni hujralari mana shu masjid bo'lsa mana shunday edilar. Mana shunday holatda edi. Deraza bor edi. Deraza pardali edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam pardani ochdilar. Abu Bakr ovozini eshitdi. Pardani ochib, ko'zlarida muborak yosh bilan ummatlarni tomosha qilib turdilar. Rasululloh risolatni yetkazganlarini tomosha qilib turdilar. Ummat saf tortganini tomosha qilib turdilar. Allohning dini mukammal bo'lganini tomosha qilib turdilar. Bu ummat Allohning diniga qoyim turganini tomosha qilib turdilar. Tabassum qildilar keyin. Ya'ni u zot qo'llaridan kelgancha hamma narsani bajargan edilar-da. Sahobalar ko'rishdi-da, orqaga sal tisarlashdi. Abu Bakr ham orqaga ozgina tisarladi, chiqarmikin dedi. Rasululloh ishora qildilar, o'qiyver. O'zlarini sal yaxshi his qildilar-da, ikkita sahobani yelkasiga opchib, sekin sudralib chiqib keldilar. Abu Bakr orqasida namoz o'qidilar. Namoz o'qib bo'lganlardan keyin oxirgi xutbalarini qildilar. Oxirgi xutbalari bu. Zo'rg'a o'tirdilar minbarga. Ey insonlar dedilar. Namozga ehtiyot bo'ling dedilar. Namozga ehtiyot bo'ling, Allohning oldi namoz borasida so'ralasiz dedilar. Namozga hushyor bo'ling dedilar. Ummatlar haqida mana shu joyda qayg'urdilar-da. Doim qayg'urgan zot oxirgi soatlarda ham qayg'urib, namozga hushyor bo'ling, namozni ehtiyot qiling dedilar. Yana bir qancha vasiyatlarni qildilar. So'rasangiz, eng oliy jannatni so'rang. Firdavs jannatini so'rang dedilar. Firdavs jannatini so'rang Allohdan. Allohning fazli keng. Allohning fazlini so'rang. Allohning fazli sizlarni jannatga olib kiradi. Amallaringizni qilib-qilib, oxiri Allohning fazlini so'rang. Allohning fazli bo'lmasa jannatga kira olmaysiz dedilar. Sahobalar, "Ey Allohning rasuli, siz ham kira olmaysizmi?" deyishdi. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, agar Alloh meni fazliga o'ramasa, men ham kira olmayman dedilar. Sahobalar yig'lashdi-da. Shunda bir sahoba aytdiki, "Ey Allohning rasuli, siz vafot etsangiz, bu dunyoda siz bilan birga yashadik. Vafot etganingizdan keyin sizni darajangiz payg'ambarlar bilan bo'ladi. Biz vafot etib bir amallab jannatga kirib olsak ham Allohning izni bilan bizni darajamiz quyida bo'ladi. Siz bilan jannatda birga bo'la olmaslikdan qo'rqamiz. Ey Allohning rasuli" deyishdi. "Bizchi? Biz Rasulullohsiz nima qilamiz agar bo'lib olsak? Bu dunyoda ayrilganimiz yetadi. Qiyomatda Rasululloh kelsalar u, "Sen meni sunnatimdan uyalgan eding. Sen meni sunnatimdan yuz o'g'irgan eding" deb. Indamay qaytib ketaversalar, sahobalar bilan birga jannatga kirib ketsalar, biz qolib ketsak nima qilamiz? Rasulullohsiz nima qilamiz? Rasululloh jannatga sahobalar bilan, Abu Bakrlar bilan kirib ketsalar, biz qolib ketsak qiyomat kunida.
Kanaka kovalat, ne metadiydi biz için? Biz dünyada şunca Resulullah'sız yaşadık, görmedik. Yüzlerini yap görmedik. Kollarını öp olmadık. Resulullah'ın bağrımız gibi bas olmadık sahabelerde. Şimdi cennette hem ayrılıp posta gideceğiz. Cennette Resulullah. Sahabeler yıklaştı da. Ey Allah diye Resulüm biz siz ne kılamız kıyamet günü de. Bu dünyada sizge örgünüp koyamız, sizi forları giz görgünüp koyamız, siz ne kılamız diye işte. Resulullah ettiler ki, innel mer'e yuhşeru ma'amel ahabbe. Elbette insanları yakış görgünleri bile bir gibi olay dediler. Biz Resulullah'ı yakış görmemiz mi? Resulullah bile bir gibi olaylar mıyken biz? Resulullah bizi ümmetim değil mikiller ha? Layık mıyken biz Resulullah'ın ümmetleri buluşken, saftan cay alışken. Uşançı sahabeler, uşançı takvador zatlar uçtu, uşançı ilomalar uçtu. Tabi'in tabi, tabi'liler uçtu. Cüdü köp insanlar uçtu, takvador insanlar. Biz hem arzır mıyken biz ışık kalıp götüştür Resulullah bile bir gibi cennete kırı alışken. Allah da Allah berçemizge nasip kısın de Resulullah bilen bir gibi oluştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu geplerini ettiler. Ve hücre-i sadede kirip gittiler. Bana şu ahirge sahabeler bilen kuruşuşuydu. Sahabeler kayıtıp Resulullah'ını kuruşmadı. Sahabeler kayıtıp Resulullah'ın yüzlerini kuruşmadı. Resulullah ertesige çoşkak kayıttı. Rafiqul ahlage, Allah'ın huzuruge. Mübarek amanatlarını tavşırdılar. Resulullah vefat ettiler. Ne ki musibet yok insaniyet için. Resulullah'ın vefatlarındaki musibeti yok. Resulullah özleri etkiler. Başınızda musibet getin, ben vefatımı esleyin dediler. Ben vefatımda kestilerde musibet yok dediler. Biz Resulullah'ı bu dünyada görmedik de ilahım Allah cennette kuruş nasip kısın. Hazır Kur'an okuyakmaz. Bu Allah Ta'ala'nın kelamı, Allah Ta'ala'nın sözü, her bitti harifi için Allah Azze ve Celle 700 beraber gece sevap verdi. Kabul kısın bu okuyan Kur'anlarımızını, işiten Kur'anlarımızını. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir günü Ubey ibn Kâb radıyallahu anh'ın oldular, geldiler de ey Ubey, ey Ubey dediler. Allah Ta'ala etti, Kur'an oku birgin eken Allah sana avazını iştişine hakla yap dediler. Ubey'e ettin, Ubey Beyyine suresini oku birsin, ben iştimakçım dedi Allah Ta'ala. Ubey raziyallahu anh'a ettiler ki, ey Allah'ın Resulü, Allah benim ismimi sizge etti mi? Benim şu har ismim mi? Ubey degen ismim mi? Allah Ta'ala zikir kıldı mı? Resulullah ha dediler. Ubey raziyallahu anh'a Beyyine suresini tilavatı verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kızlarından yaşlar çıkıp gitti bu sure neşti. Karende, Ubey raziyallahu anh'ını Allah azze ve celle esnetti de isimlerini. Allah biz neyem esler mikim? Biz de ismimiz yem zikir kılar mikim? Arzır mikimiz? Allah biz de ismimiz zikir kılınışıge. Allah biz ne ham ismimize aiter mikim? Falancı benden mi aradı? Kur'an okurdu, namaz okurdu de fariştelerge maktener mikim? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَبَّ قَدْرِ Biz Allah'ını kadirge yetmedik de. Biz Allah'ını kadirleyemeyemiz. Hani şimdi büyük Rabbimiz varlığını bilmeyemiz de. Allah bizni hem zikir kısın de. Bizni hem zikir kısın. فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ Allah'ını esleyin, Allah sizlerini esleydi deydi. Biz Allah'ını esleyinik. Hazır bu cayda biz Allah'ını esle oturumuz. Allah'ın razılığından başka razılığı için kemedik de. Allah Azze ve Celle'nin razılığı için geldik bu cahaya. Allah her bitti kademlerimizi kabul kısın da. Peygamber aleyhisselam ettiler ki اِذَا مَرَرْتُمْ بِرِدِيَذِ الْجَنَّةِ فَرْتَعُوا Eğer cennet bağlarını aldıdan otsanız rahatlanın dediler. Azuka alın dediler. Cennet bağlarını ve Allah'ın Resulü deyişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki hilakuz zikir, zikir halkaları.
qayerda Allohni zikr qilinayotgan bo'lsa, qayerda Qur'on o'qilayotgan bo'lsa, qayerda Allohni ismi aytilayotgan bo'lsa, ilm majlisi bo'layotgan bo'lsa, o'sha joy Allohni zikr qilinadigan bog' hisoblanadi. Hozir Namanganimiz bog'ga aylandida, jannat bog'iga aylandi. Hamma masjidlarda Allohni zikri bo'lyapti. Hamma masjidlarda xatmi Qur'on bo'lyapti. Hamma masjidlarda Allohni zikr qilinyapti. Hozir yer jannatga aylanib ketdi deyarli. Biz o'shandan rohatlanishimiz kerak. Hozir zikr qilib o'tiramiz-a. La ilaha illalloh. Ey Alloh, sendan boshqa iloh yo'q. Nastag'firulloh. Ey Robbimiz, biz gunohlarimizga istig'for aytamiz. Nas'alukal janna. Sendan jannatingni so'raymiz. Va na'uzu bika minan nar. Do'zaxdan panoh so'raymiz, ey Robbimiz, deb so'rayamiz-a. Mana shu holatni hozir shu gapni aytib mavizamizni yakunlaymiz. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis bu. İmam Müslim rivoyat qilganlar. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, Alloh taoloning yer yuzida zikr halqalarini izlab yuruvchi farishtalari bor dedilar. U farishtalar yer yuzida zikr halqalarini izlab yuradilar. Qayerda Allohni zikr qilinsa, o'sha joyda o'tiradilar. Bandalar bilan birga o'tiradilar. Shu darajada ko'payib ketishgan hol, sig'may yotibdi farishtalar. Sig'may yotibdi. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, shu darajada ko'pligidan bir-birining ustiga chiqib, hatto osmongacha yetib borishadi u farishtalar dedilar. Hozir yoningizda o'tirgan inson ham balki farishta, inson suratidagi farishta bo'lib o'tirgandir. Balki shular tufayli hozir biz mazza qilib o'tirgandirmiz. Qayerdan bilamiz deyilsa, badanlarimiz titrab ketayotgan bo'lsa, ko'zlarimizga yosh kelib ketayotgan bo'lsa, farishtalar sig'may yotishibdi hozir mana shu joyga. Hamma joyda farishtalar turishibdi. Ular osmongacha ko'tarilib borishadi. Alloh azza va jalla hammasini biladi. Bilib turib so'raydi. Qayerdan kelyapsiz? Yer yuzdan kelyapmiz. Kimni oldidan? Bandalaringni oldidan kelyapmiz. Ularni qay holatda tark qildingiz? Ey Robbimiz, biz kelayotganda ular senga tasbih aytishayotgan edi. Senga takbir aytishayotgan edi. Senga hamd aytishayotgan edi. Seni poklab yod etishayotgan edi. Ey Robbimiz, seni zikr qilishayotgan edi. Va sendan so'rashayotgan edi. Nimani so'rashyapti? Ey Robbimiz, sendan jannatingni so'rashyapti. Nas'alukal jannah deyapmiz-ku. Bu jannat so'rayapmiz-da Allohdan. Ey Robbimiz, jannatingni ber deyapmiz. Jannatimni ko'rishganmi deydi Alloh. Ko'rishmagan. Ko'rganda nima bo'lardi? Ko'rganda yana ham qattiqroq so'ragan bo'lardi ular. Shunaqa jannat bor-da. Biz bilmayapmiz-da. Dunyoyimiz uchun aldanib qolyapmiz-da. Bizni jannatimiz qarab turibdi. Nimadan panoh so'rashyapti? Do'zaxingdan panoh so'rashyapti. Na'uzu bika minan nar deyapmiz-da. Ey Robbimiz, do'zaxingdan panoh ber. Do'zaximni ko'rishganmi? Ko'rishmagan. Ko'rganda nima bo'lardi? Ko'rganda yana ham qattiqroq so'ragan bo'lardilar. Yana nima so'rashyapti? Ey Robbimiz, gunohlarimizni kechir deb so'rashyapti. Nastag'firulloh deyapmiz-ku. Alloh taolo aytadi: "Izzatimga, jalolimga qasam, sizlarni guvohlik qilib aytaman. Ularga so'ragan jannatini beraman. Do'zaxdan panoh beraman va hammasini izzatimga qasamki gunohlarini kechib yuboraman" deydi. Alloh taolo bugun bizlarni gunohlarimizni kechib yuborsin. Hamma gunohlarimizni kechib yuborsin. Bu masjiddan gunohdan pok holatda chiqishimizni nasib aylasin. Doimo namozda mahkam bo'lishimizni nasib aylasin. Rasulullohning sunnatlarini ushlashligimizni nasib aylasin. Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishimizni nasib aylasin. Ulardan uyalmaylikda. Alloh azza va jalla ilohim yaxshi ko'rganlarimiz bilan, sayyidimiz bilan, Rasululloh bilan birga qiyomat kunida jannatga kirishimizni nasib aylasin. Duo qilaylik. Bugun Allohdan so'raylik. Alloh shoyatki bizlarni gunohlarimizni kechirsa. Ey Robbimiz, o'zingning buyukliging va ulug'liging bilan so'raymiz. Ey Robbimiz, gunohlarimizni kechirgin. Do'zaxingdan panoh so'raymiz. O'zing panoh bergin. Jannatingni so'raymiz. Parvardigor olam, jannatingni bergin. Parvardigor olam, sen bizdan rozi bo'lgin. Ey Robbimiz, biz sendan rozimiz. Shunday bizni to'plab qo'yganingdan rozimiz. Ey Robbimiz, bizlarni barchamizni gunohlarimizni kechir. Ota-onamizni zurriyotlarimizni gunohini kechir. Bugun butun mu'minlarni gunohini kechirib yuborgin ey Alloh. Bizga rahm qilgin ey Alloh. O'zing bizlarni avf etgin. Va sallallohu ta'ala ala khayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ahli baytihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Vassalom.